Assalomu alaykum. Asahi Books loyihasini boshlaganimizda biz turli xil mavzulardagi jiddiy lekin kerakli kitoblarni tarjima qilishni niyat qilgandik. Ular orasida albatta jahon adabiyotining eng muhim bo'lgan, jiddiy bo'lgan badiiy kitoblari ham bor edi. Shular orasida deylik, antiutopik yo'nalishdan oladigan bo'lsak, jahon adabiyotida bilasizki, eng mashhur 3 antiutopik kitoblar bular. George Orwellning 1984 romani, Ray Bradbury'nin Fahrenheit bo'yicha 451 daraja romani va nihoyat Aldous Huxley'nin Ajib yangi dunyo romani. Uchala kitobni ham biz Asahi Books loyihasi doirasida tarjima qilib o'zbek auditoriyasiga taqdim etdik. Nima uchun Ajib yangi dunyoni tanladik? Albatta aytdik, uchalasi mavzu jihatdan uch xil. Buning g'oyasi deylik, bugungi biz yashayotgan jamiyatga ko'proq tushadi. Bu faqat biz yashayotgan jamiyatga emas, Yevropaga ham, Amerika Qo'shma Shtatlari dunyoning hamma joyiga ham ko'proq tushadi. Deylik, Orwell bilan 1984 romani bilan Ajib yangi dunyo ikkalasi bir-biriga mazmun jihatdan qarama-qarshi. Qarama-qarshiligi 1984 romanida jamiyatni qattiq nazorat bilan, qiyinchiliklar bilan, kuchli bosim ostida ushlab turishga harakat qilinsa, Ajib yangi dunyoda butunlay boshqacha holat yuz beradi. Bu yerda aholining asosiy talabi bo'lgan lazzat beradigan asosiy narsalar berib turilib, shunaqa razvlechenie deydi-yu, ya'ni lazzat beradigan narsalar shunaqa ko'paytiriladiki, natijada aholi faqat o'sha lazzat beradigan narsalar bilan ovora bo'lib qoladi. Va ular ongli tarzda yoki ongsiz tarzda o'z huquqlaridan voz kechishadi. Buni qanaqa qilib tushuntirsa bo'ladi? Masalan deylik, aholi asosan nimalar bilan ovutiladi? Bu demak asosan uyqu, bu yeb ichish, bu jinsiy aloqa, bu qanaqadir ko'ngilochar narsalar. Va bugun Instagramda yoki TikTokda o'tirib faqat video ko'rib o'zining asosiy huquqlaridan voz kechayotganlar sizga nimanidir eslatmayaptimi? Demak, kitob g'oya jihatdan juda muhim. Deylik, aholi o'zining o'sha qanaqadir ko'ngilochar narsalar uchun, ya'ni shunchaki baxtli bo'lish uchun deylik, ko'ngilochar oddiy narsalar orqali baxtli bo'lish uchun o'zini izlamaslik uchun o'z huquqlaridan mahrum bo'lsa va aholi bundan baxtli ham bo'lishi mumkin hatto. Deylik, masalan, tonirovka uchun kurashib, lekin mustaqil sud uchun kurashmayotgan insonlarni ko'rib turibmiz. Xuddi shunga o'xshab Ajib yangi dunyo g'oyasi bu dunyoning bugungi zamonaviy kapitalistik, materialistik dunyoga yaxshi ta'rif beradi deb o'ylaymiz, lekin kitob voqealari amalda kitobda aytilganidek 500 yildan keyin yuz berishi kerak. Orwell aytgan jarayonlar tez kelib boshladi. Kitobda aytiladiki, odamlar probirkada yaratib boshlanadi va ular oldindan tabaqalanadi 5 xil turga. Va ularning orasida eng yuqori tabaqadan faqat qo'l mehnati uchun kerak, eng past tabaqagacha oldindan dasturlashtiriladi. Va ular o'sha o'zining birlamchi ehtiyojlari bilan aytib o'tganizdek, ular uyqu bo'lishi mumkin, ular ovqat bo'lishi mumkin, ular jinsiy aloqa bo'lishi mumkin. Va soma nomli narkotik modda bilan, yo'q, alkogol deymizmi, nima deymiz, kitobda soma degan tabletka berilgan, o'sha orqali butunlay band qilib qo'yiladi, odamlar baxtli bo'lib, o'z huquqlaridan voz kechib, shunchaki yashashadi chizgan chiziq bilan. Bu bir tomondan bizga bugun jamiyatda insonlar chizilgan aniq yo'nalish bo'yicha yashayotgani, undan chiqib keta olmayotganligini ham ko'rsatib bergan narsa hisoblanadi. Kitobning yozilish tarixi haqida PR menejerimiz Dilbar ham so'zlab beradi. Ajib yangi dunyo. Asar o'z davrida shunchalik shuhrat qozondiki, biz antiutopik asarlar ustasi deya e'tirof etadigan George Orwellning 1984 asarlari Aldous Huxley'nin Ajib yangi dunyo asaridan o'zgacha bir ilhomlanish orqali dunyoga kelgan deb ayta olamiz. Asarning asosiy motivlariga to'xtaladigan bo'lsak, bunda bir qancha falsafiy, axloqiy savollarga duch kelishimiz mumkin. Ya'ni erksizlik jamiyatidagi baxtli inson tushunchasini Aldous Huxley o'zining antiutopik romanida ifodalaydi. Sizningcha qaysi biri yaxshiroq? Erksiz holda, tanlovlari cheklangan holda, lekin kasalliksiz, qariliksiz, go'zal hayot kechirishmi? Yoki barcha qiyinchiliklarga, o'limga qaramasdan inson odatiy hayot tarzini tanlashimi? Qaysi birida odamzod nisbatan baxtli bo'la oladi? Mana shu savollarga, baxt tushunchasiga hamda bugungi kunimizda axloqiy me'yorlar sifatida qarayotgan masalamizga yozuvchi boshqa bir nigoh bilan boqib, o'quvchilarga qator savollar va muhokama uchun maydon hozirlaydi. Ajib yangi dunyo asaridagi jamiyatda insonlar laboratoriyalarda tug'iladi va tug'ilmasdanoq ularga ma'lum bir vazifalar yuklatiladi.
Ammo bularning evaziga ularda qarilik yo'q, xassalik, kasalliklardan yiroq hamda go'zal bir xotima mavjud. Mana shu jamiyatdagi insonlar hayoti hamda bu jamiyatda mutlaqo yiroq bo'lgan ularning fikricha yovvoyicha yashan tarziga ega bo'lgan Jo ismli qahramon jamiyatga falsafiy savollari bilan murojaat qiladi. Mana shu o'rinda yozuvchining mahoratini ko'rishimiz mumkin. U hukm chiqarmaydi. U tanlov qilmaydi. Tanlovni, hukmni kitobxonning o'ziga topshiradi. Buning natijasida esa bugungi axloqiy qadriyatlarimizga ham savol nazaridan qarashimiz mumkin. Aslida biz axloqni yoki yasham tarzini to'g'ri tanlay bildikmi? Biz e'tiqod qilgan, ishongan narsalarimiz aslida aqlan tanlanganmidi? Yoki jamiyat bizni shunday tarbiyalab, shunday shakllantirdimi? Bu kabi savollar kitob davomida sizni bezovta qilib turishi tayin. Asar dunyo yuzini ko'rganiga 90 yildan oshiqroq vaqt o'tdi. Ammo uning mavzulari, u ko'targan muammolar va asarning qiymati bugungi kun uchun ham dolzarb va ahamiyatlidir. Siz ushbu asarni o'qir ekansiz, nafaqat jahon adabiyoti durdonalari bilan tanishasiz, balki falsafiy savollar bilan yuzlashasiz. Muhimi nima demoqchiman? Agar siz jiddiy kitoblarni o'qishga o'rgangan bo'lsangiz, kitob o'qigandan keyin 10 yil, 15 yil davomida o'sha kitob xayolingizda turib, hayotda turli xil vaziyatlarga duch kelganda o'sha kitobni eslashni xohlasangiz, ya'ni dunyo qarashingizga haqiqatdan yillar davomida ta'sir qiladigan kitobni o'qishni xohlasangiz, ajib yangi dunyo shunaqa kitob. Agar siz bungacha 1984 romanini, Molxona kitobini, Farangayt bo'yicha 451 darajani o'qib mazza qilgan bo'lsangiz, shu asarlar sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, ajib yangi dunyoni albatta o'qib ko'ring. Bu kitobni o'qib har kim o'zi uchun foydali, qiziqarli, dunyoqarashiga ta'sir qiladigan, g'oyaviy tarafdan muhim bo'lgan narsalarni oladi. Men rostini aytaman, Asahi Books loyihasida ajib yangi dunyo kabi jiddiy kitoblarni, insonni o'ylashga majbur qiladigan kitoblarni chiqarganimizdan faxrlanaman. Kitobni o'qigan bo'lsangiz, izohda kitob haqida ma'lumotlarni qoldiring, fikringizni qoldiring. Tanqidiy fikrlar bo'lsa, ularni qoldiring, birga bahslashaylik. Va muhimi kitob haqida boshqalarga bo'lishni unutmang, chunki siz berilgan ma'lumot, siz bo'lishgan ma'lumot bu shunchaki kitob haqida ma'lumot emas. Bu o'qishning, kitobxonlikning targ'iboti ham. Katta rahmat, Asahida sizni kutamiz va siz uchun yangi kitoblar tayyorlashda davom etamiz.